Aziz yurttaşlar, azizler bundan bir haftalar oldum bir video rolik qilgan edik blogger do'stlarimiz bilan. Bir opamizni, ya'ni Surxondaryolik bir opamizni qizchasi oqqon kasalligi bilan Toshkent shahrida davolanayotgan ekanlar. Mana shu opamizni xo'jayinlari ham bundan 3 yil oldin jigar sirrozi bilan olamdan o'tgan ekanlar. Opamizni boquvchisi yo'q ekan, juda qiynalgan ekan moddiy tomondan. Shunga bir yordam sifatida bir video rolik qilgan edik azizlar. Ikkinchi mana shu video rolikni qilishimizdan sababi esa mana shu singilchamizga bir o'zimiz qo'limizdan kelgancha bir yilga murojaat qilyapmizki, bir yordam so'rab mana shu singilchamizga bir yordam qilaylik azizlar degan maqsadda mana shu video rolikni qildik azizlar. Kecha shu opamiz bilan, Nodir opamiz bilan telefon orqali gaplashganimizda opamiz aytdilarki, uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Kattadan katta rahmatimizni aytib qo'ying ularga. Duo qilayotgan insonlarga, barchalariga rahmatimizni aytib qo'ying, minnatdorchiligimizni bildirib qo'ying deb bizga Sberbank kartasi mana shu singlimiz uchun Rossiyada ochilgan, mana shu opamizni akalari Shavkat aka Isanov nomidagi ochilgan azizlar. Aytib o'tmoqchiman. Yaqinda mana shu Aktyor.uz kanalini admini Zafarjon do'stimizni talabiga binoan bir yaxshi bir proyekt ochildi. Ya'ni mana shu Sankt-Peterburgda yurgan blogerlik qilayotgan do'stlarimiz, qolaversa YouTube'da kanali bor, video qo'yayotgan do'stlarimiz bir 10 kishilik bir Aktyor.uz proyekti ochilgan edi, bir kichiroq proyekt. Yaqindan beri bu proyekt kattalasha boshladi. Mana shu Turkiyada, Amerikada yurgan do'stlarimiz o'zlari bir mana shu proyektga qo'shilishni xohlab, mana shu Zafarjon do'stimizga, ya'ni Aktyor.uz kanalining adminiga murojaat qildilar va bu proyekt kattalasha boshladi. Shunday ekan azizlar, men nima demoqchiman? Mana shu Aktyor.uz proyektida qatnashayotgan barcha do'stlarimizni azizlar, blogger do'stlarimizni, bloglik qilayotgan do'stlarimizni, endi bloglikni boshlayotgan do'stlarimizni bir qo'llab-quvvatlaylik azizlar. Blogger do'stlarimizni kanallarini opisaniyada qoldiraman. Mana shu do'stlarimizni kanaliga kiringizlar azizlar, qizg'indan qizg'in bir video roliklarni tomosha qilingizlar azizlar. Agar kanaliga a'zo bo'lmagan bo'lsalaringiz, a'zo bo'lingizlar va like tugmachasini bosib qo'yingizlar. Agar o'zlaringizni qiziqtirgan bir savol bo'lsa yoki bir idea bo'lsa, bemalol mana shu blogger do'stlarimizni kommentariyasida qoldirishlaringiz mumkin. Va sizlarga qo'ldan kelgancha mana shu savollaringizga javob beradi yoki bir idealaringizga yoki bir talab istaklaringizga binoan bir yaxshi bir video roliklar qilib sizni bizni xursand qiladi azizlar. Kelinglar mana shu Aktyor.uz proyektida qatnashayotgan barcha blogger do'stlarimizni, qolaversa blogerlikni boshlayotgan do'stlarimizni qo'llab-quvvatlaylik azizlar. O'zimizda laykimizni ayamaylik, videosiga kirib like bosishni ayamaylik azizlar. Hamda mana shu singilchamizga boshida aytib o'tganimizdek, singilchamizga bir qo'limizdan kelgancha yordam beraylik azizlar. Men aytmoqchi bo'lganim, bitta pivo ichmadik, ichmadik yoki birinta bir kola ichmadik, ichmadik azizlar. Mana shu singilchamiz uchun mana shu kolani yoki pivoni pulini beraylik. Sizlar Aktyor.uz proyekti uchun maxsus tayyorladik. Rahmat, sog' bo'ling.